Akalar, срочно video. CM 988, 24 слой li, 315 ga 80. Xohlasangiz прицеп ga, xohlasangiz тягач ga bemalol taqishingiz mumkin. Уже mijozlarimiz bundan ancha количество da заказ berib qo'yishgan va sizlar uchun ham tayyorlari mavjud. Bundan tashqari 315 ga 80 juda ham ko'p assortimentimiz mavjud. Yangi kelganlarni ko'rib o'tamiz. Ha, aytgancha, ushbu shinamiz og'irligi 77 kilogramm, 24 слой hisoblanadi. Mana, kovchuklari ham juda ham qalin. Yana yangicha AC 898, 295 ga 80 bor edi. Mana, 315 ga 80 varianti ham yetib keldi, 20 слой hisoblanadi. Juda ham baquvvat, sinovlardan og'ir tonnada o'tkazganmiz. Xohlagan soningiz bor, buyurtma berishingiz mumkin. Mana, yana yangichasi, akalar, bu shinamizni kamerli varianti bor edi. Тягач lari без камер bo'lgan mijozlarimiz xuddi shunaqa protektorda без камер dan ham yetkazib bering deganlari uchun mana ko'proq количество da заказ berganmiz. 18 слой li, 315 ga 80 AZ 676 modeli yetib kelgan. Xuddi shu bilan komplekt holatda, mana, kamerli полуприцеп ga juda ham ajoyib xizmat qilmoqda. Mana, akalar, 22 слой li kamerli varianti ham mavjud. Ikkalasini прицеп ga va тягач ga без камер, kamerli qilib, komplekt qilib bemalol buyurtma beringlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish tekin. Buxoroda, Toshkentda o'rnatib berish.